Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan Big Blogs kanali. Mening kanalimni YouTube ijtimoiy tarmog'i orqali kuzatib boradigan qadrli do'stlarim. Sizlarga oldingi darslarimda KineMaster dasturidagi bir nechta funksiyalarni video darslik qilib men sizlarga o'rgatib boryapman va bundan keyin ham men sizlarga KineMaster video montaj dasturining o'ta murakkab jihatlarini men sizlarga ko'rsatib beraman. Hurmatli obunachilar, mana KineMaster dasturimizga kirib oldik. Bugungi video roligimiz orqali men sizlarga kechagi video roligimizdan olingan green screen videos effects dasturidan olingan bir animatsiyani, ya'ni xromekeyimizni men sizlarga KineMaster dasturi orqali animatsion bir qo'yishni o'rgataman. Mana men misol uchun qizil rangli fondan foydalandim orqa fon sifatida va o'sha kecha olgan video klipimizni, ya'ni futajimizni bugun o'sha qizil rangli orqa fonimizga qo'yib olamiz. Sizlar e'tibor bergan bo'lsalaringiz kerak, o'sha dasturdagi barcha videolar, ya'ni xromakey va futajlarimiz yashil fonda bo'ladi. Misol uchun fantastik kinolarni syomka qilishda ham yashil rangli fondan foydalanadi. Bugungi effektimiz ham yashil rangda. Men hozir buni xromakeyni qo'ydim. Xromakeyni qo'yib olganimdan keyin mana shunday ko'rinishga keldi. Endi men sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan animatsion videorolikimizning darsligi, ya'ni men sizlarga 16:9, ya'ni YouTube'ning razmeriga ikkita bir xil shunday videorolikimizni, ya'ni xromakey futajimizni qo'yib olamiz. Men hozir ikkinchi xromakeyimizni olish uchun kirdim va ikkinchi xromakeyimizni oldik va ikkovining sekundini bir xil razmerga qo'yib olamiz. Bir xil razmerga qo'yib olganimizdan keyin ikkoviga bir xil razmer tushiramiz va teng ikkiga glavni ekranda bo'lamiz. Hozir men sizlarga kesishni ko'rsatayapman. Mana qirqilyapti, ya'ni shakl, ya'ni to'rtburchak shaklni tanlab olamiz va to'rtburchak shakl orqali teng ikkiga bo'lamiz. Mana men teng ikkiga bo'ldim. Sal bu yashil fonimiz sal ko'payib ketib qoldi. Hozir men sizlarga buni teng ikkiga bo'laman. Hozir men buni boshidan oxirgacha tomosha qilishim kerak, chunki bir xil animatsiya qani bo'lyaptimi, yo'qmi, yoki boshida yoki oxirida har xil animatsiya ketib qolmayaptimi. E'tibor bergan bo'lsangiz kerak, ushbu videoyimiz bir xil ketyapti. Sizlar ham boshqa video roliklarni yaratishingizda shunday ikkita bir xil fonni tanlab olishingiz mumkin va shunday foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Endi buni bir xil razmerga to'g'rilab olishim kerak bo'ladi, chunki bir-biriga xalaqit berib qolishi mumkin. Mana misol uchun e'tibor berib qaragan bo'lsangiz, qo'lda yashil fon to'sib qolayapti, shuning uchun sal xunuk chiqarayapti. Men shuni to'g'rilab oldim va bir xil razmerga tushirdim. Endi bunga men yashil va qizil rangli animatsion fonlarning chiqib kelishini animatsiyalar orqali ko'rsataman. Hozir men bir xil, ya'ni bir animatsiya, ya'ni fonni tanlab oldim va unga animatsiya beraman. Hozir men yashil, ya'ni qizil fonlarning animatsiyasini chiqarishim uchun yashil fonni tanlab oldim va buni chapga surish animatsiyasini qo'lladim. Buning sekundi 1 bo'lishi kerak bo'ladi, chunki 1 to'liq. Hozir e'tibor bergan bo'lsangiz kerak, ushbu aligining vaqti uzayib ketib qolibdi. Hozir endi bu, ya'ni chap tarafdan chiqib chap tarafga ketib yo'qolishi kerak bo'ladi. Shuning uchun men 1 sekundga, ya'ni 1 sekundga qo'yib oldim va uning razmerini sal kichkinaytirib olishim kerak. Ya'ni rangni, fondni sal kichkinaytirib olishim kerak. Uzun bo'lib ketibdi, qarang, chiroyli chiqmay qolgan. Shuning uchun men kichkinaytirib olaman va bosh qismiga qo'yishim sal xunukroq bo'ladi. Shuning uchun men buni videoyimizning o'rta qismiga olib boraman. O'rta qismiga olib borib yashil fondni kelib chiqishini va
chap tarafdan qizil fonni kelib chiqishini qo'yib olaman. Sizlar o'z videolaringizda bundan-da ham chiroyli animatsion roliklar yasashingiz mumkin. Men shunga o'xshash video roliklarimni keyingi video darslarim orqali men sizlarga ko'rsatib boraman. Big Blogs kanaliga obuna bo'ling va shunga o'xshash video darsliklarni o'rganib boring va siz ham shunaqa KineMaster dasturi orqali chiroyli animatsion effektiv va kreativ videolarni video montaj qilishni o'rganing. Keyin kanalimning yuksalishi uchun kanalimga like va obuna bo'lib kommentariy yozib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Keyingi videolarimni tomosha qilib borishda charchamang, sog' bo'ling va omon bo'ling. Keyingi videolarim chiqishini kutib qoling.